Aslidan biz san'atkorlarimizni taklif etganmiz. Ular bilan tanishtirish avvalidan hozirgina Toshkentga yetib kelib, to'g'ri bizni ko'rsatuvimizga kirib kelishgani haqida alohida aytib o'tish lozim. Demak, bugungi dasturimiz mehmonlari Xorazm viloyati Shovot tumanidagi Shahobod ashula va raqs ansamblining xonandasi Ozod Sobirov va doirachi sozandamiz Hamid Otajonov. Xush kelibsizlar. Xush kelibsizlar. Assalomu alaykum. Yo'llarni azobiga chidab, mana shu bugun shu yerga tong saharlab yetib kelganingiz uchun kattakon rahmat deymiz sizga. Arzimaydi. Endi Xorazm san'at haqida suhbatni boshlasak. Mani o'zim ham shu Xorazmlik bo'lganim bilan o'zim ham sehriga qoyil qolamanda. O'zlarimizni ham shu shunday qamrab oladi, berilib ichiga kirib ketganimizni bilmaymiz. Bu aytganingizda ichida o't bor, olov bor. Qandaydir bir Cazıba var da, adamla özüge tartıp aladığın. Üzlerimiz Xorazmlı bugün bile bu tarifle çıkayım bunu. Til aciz değil mi? Til aciz tarifiye. Hakikaten bir Allah Teala şu nesini yuqtirgan da bizge, Xorazmge. Musiqa sozlari, uni jarangi, ayniqsa qayroq bilan ha, uni o'ziga yarasha. Umuman Xorazm deganda biz sehrli bir dunyoni tasavvur qilamizda, uni san'ati, lahjasi, shevasi, uni hattoki musiqaga boshqacha bir e'tibor qaratishi va shu o'rinda bugungi kunda aynan mana shu zamondagi, zamonaviy deylik, Xorazm san'ati hamda o'sha bizni bobolarimiz davridagi Xorazm san'atini bir taqqoslab ko'raylik-chi, qanday farq topamiz? Bobolarimizning san'ati ruhga ta'sir qilar edi. Odamning ruhiga. Endi hozir nima deymiz? Zamon talabimi? Yo rivojlanish yaxshi bo'lib ketyaptimi? Lekin baribir yoshlarimiz mana shu tor bilan doirada aytishga qaytyapti sekin. Odamlarimiz ham qaytyapti. Sehrni tushunishyapti demak. Ha, bu chunki Xorazmda avval musiqa bilan odam davolashgan. Oldin. Bu ham yarim ta'sir qiladi odamga. Yarim tabibdek. Tabib. Ana xolos. Chunki eshitsangiz o'zingiz ham ruhlanib boshqacha bo'lib yurasiz. Bir kuni bilan ruhingiz ko'tarilib, yoqib qolsa shu ashullar. Oldinlari ustozlarni, katta ustozlarni oldinda doira chatgan paytda soğuk holda chatishar edi doirani Xorazmda. Hozir endi nima deymiz bir rivojlanishmi deymizmi, nima deymiz? Hozir doirani qizdirib chirtishadi. Toshkent, Farg'ona yo'llariga usuliga o'xshab mos kelish keladigan qilib chirtishadi doirani. Oldinlari soğuk holda chirtishgan Xorazmda. Va faqat mana shu o'zgarish aynan sizning yo'nalishingiz bo'yicha. Farqi nimada bo'lgan? Endi sozanda emasmiz, doirani qizdirganda qanday sado chiqadi yoki qizdirmaganda soğuk holda? Rahmat. Endi bizlarda katta ashulalar aytilganki, masalan, Firuz, Siyoh, o'sha ashulalarga qizdirib doirani nimasi to'g'ri kelmaydi-da, qizdirib chirtsa. Dum dedi, xorazmchasiga taq dedi. O'sha narsalar to'g'ri kelishi kerak-da, mos bo'lishi kerak soz bilan. Doira jo'r bo'lish kerak. Doiraning ovozi torni bosib ketmasligi kerak. Ustoz shogird an'analari bor, mana sozandalarda, xonandalarda, aktyorlarda, umuman har bir sohada shogirdlar haqida gapirsanglar, ustozlar haqida gapirsanglar. Hozirgi kunda yana masalan respublika miqyosida yurgan shogirdlarimiz bor, yana Bekzodbekda ham shogirdimiz bor, Mo'minjonda ham shogirdimiz bor. Ko'z tegmasin, ustozlarni yo'llarini davom qildirib kelyaptilar. Doiradan saboq berganmiz o'shalarga, o'zimizni qo'limizdan kelgancha ustozlarni o'rgangan nimalarimizni shogirdlarga kelgacha hayot nimaga avlodlarga o'rgatib kelmoqdamiz. Juda yaxshi imkoniyatlar paydo bo'ldi. Biz magnetofon degan nima bo'lardi, audio kostalar. Shularda yozib olib, chaynab qolib, deb siqilib qolardik, keyin üzülüp kalsa nima qilarimiz bilmasdik. Burab. Burab. Qalam tiqib. Ro'sha tiqib. Hozir unaqa emas. Hozir telefoningizda millionlagan qo'shiqlar bor. Yuklab olib eshitasiz. Yuklab olib eshitaverasiz. Naushnik qilasizda, o'rganaverasiz. Ustozga borish ham hozir unutin talab pasaydi nimalarda, yoshlarda. Demakki, san'atda saviya ham pasayish xavfi bor unda. Xavfi bor, lekin san'atkor shunda o'qimishli bo'lish kerak. Ona tilini yaxshi o'rganish kerak. Chunki so'z
dünyanı başkaradı. Çünkü söz adamını təsir kıladı ruhuna. Bütün yaxşı sözü bilen köngülüyüz köterli piyedirdi. Bütün yaman sözü bilen yeriye gelip geçeceğiz bir gün ruhunu çöküp. Çünkü sanatkar fakat söz bilen yaxşı telaffuz kılıp, yaxşı örgeniş gerek. Yaşlar gelip şunu maslahat veremiz. Shogird bo'lib kelmasalar ham ularga maslahat beramiz. Mayli yorimizga kelmang, shogird bo'lishga harakat qilmang, lekin bu san'atni uvol qilmang, ehtiyot qiling, avaylang demoqchi bo'lyaptilar, to'g'rimi? Rahmat. Shu o'rinda erta tongdan bir chiroyli kayfiyatni ko'taradigan bir ashula eshitsak-da, tomoshabinlarimiz ham, biz ham bahramand bo'lsak. Xorazm san'ati sehrini guvohi bo'lasiz. Rahmat. Marhamat. Xorazmcha. Ha. Şevada aytamız deyim. Albatta. Özümünü yazgan aşırlan var bir hazırlama. Bir ana kara ay kız, kara kaşı yay kız, dım dım hoşray kız. Dım degen biz de cüde. Cüde cüde. Abi lastik. Dım dım hoşray kız, özüm bana tay kız. Kara kaşı ay kız, bir kara ay kız, kara kaşı ay kız, dum dum hoşur ay kız, dum dum hoşur ay kız, üzüm ana tay kız, üzüm ana tay kız. Hey. Kucakından ağlar, zülfün sırdım ağdardar. Kucakından ağlar, zülfün sırdım ağdardar. Canımı almaka, canımı almaka. Kipriklerin teyyar, kipriklerin teyyar. Bir ana kara ay kız, kara kaşı ay kız. Bir ana kara ay kız, kara kaşı ay kız. Dım dım hoşur ay kız, dım dım hoşur ay kız, üzüm ana tay kız, üzüm ana tay kız. Hey! Manglayıma yazgan, pişanama yazgan. Seni süydüm gel gel, seni süydüm gel gel. Bir ana kara ay kız, kara kaşı ay kız. Yükü kara ay kız, kara kaşı ay kız. Dım dım hoşur ay kız, bay bay hoşur ay kız. Üzüm bana tay kız, üzüm bana tay kız. Ho! Ha! Azat köylü doldu, gül yüzler soldu. Azat köylü doldu, gül yüzler soldu. Koysana cebrini, koysana zulmini. Bolara işi boldu, bolara işi boldu. Yana kara ay kız, kara kaş ay kız. Yoka kara ay kız, kara kaş ay kız. Dım dım hoşur ay kız. Vay boy hoşur ay kız, rezin bana tay kız, rezin bana tay kız, rezin bana tay kız. Aferin. Ya
yaşayın, katta rahmat ertetongdan kayfiyatını hem ko'tardingiz. Hozir mana bizaga ham qiziq, biz uchun ham yangilik bo'ldi, chunki biz tushunmaymiz xorazmcha tilini. Tushunamiz, hamma so'zini. Kam tushunamiz. Ha, kam tushun. Menga toy qiz degani, bu menga juft qiz degani ekanda, shundaymi? Ha, yashang. Bizda avvaldan ham dangi toyi degan so'z bo'lardi. Dangi toyi. Bizda ham bor. Tengi toyini topdi deyshadi. Lekin bu so'z bizda juda yo'qolib ketgan, kamyob so'z. Juda kam ishlatiladi. Bizda ham yo'qolib boryapti-da. Men shuning uchun yo'qolib ketmasin deb maqsad qilib, ashulamda shu so'zni qo'yib qo'ydim. Ha, ana. Bu juda chiroyli topilma bo'pti. Qo'shiqning o'zi juda chiroyli. So'zlari kimga tegishli? O'zimga. Bunaqa o'zingizning qalbingizga mansub bo'lgan, bastakorligi ham sizga tegishli bo'lgan qo'shiqlar anchaginami? Ancha, ancha. Bir 400-500 ga bor qoladi. Oho. Demak, siz o'sha qadimiy Xorazm san'atidagi qo'shiqlarni deyarli ijro etmas ekansiz-da? Nega ijro qilaman? U ma'lumlar, bu faqat meni o'zimni yozganlarim aytdim sizga. U o'rganganlarim ham bor-ku. O'rganganlaringiz, ya'ni o'sha qadimiy, o'sha Xorazmni nafasini berib turuvchilari ham bor, a? Bor, bor, albatta. Ustozlaringiz haqida gapirib bering. Endi ustozlarim, birinchi ustozim egam bergan ekan Matizubov. Bu kishilar meni o'qishni bitirib borib, institutni bu yerdan Nizomiyada o'qiganman, faqat rasmchilikda o'qiganman-da men. Rasm chizmachilikda. Menda bu shuvaqlarda ham bor edi ozgina. O'rganib yurardim, lekin ashulachi hofiz bo'lib ketaman deb o'ylamaganman-da shu. Shahar madaniyat uyiga bezakchi rassomchi bo'lib kirdim, rassom bo'lib ishga. Ha, shu paytda ustozimiz, rahbarimiz egam bergan ekan. Chiqib ketganda men ruvob, Qashqar ruvobni olib qo'shiq aytibman-da o'zim. Yaxshi ko'raman. U kishilar ariyoqda turib eshitib. Keyin kelib, sen bilasanmi ozgina bo'lsa ham, ha, qiziqasan. Demak, sen bunday qilib ayt, bunday qilib ayt deb yurdilar-da, keyin Kamiljon Atanayozovni shogirdlari bo'lgan bizda Otaboy aka Qurbonov ijrosida boshchiligida bir Firuz ansambli tuzilgan edi. Shunga meni tavsiya qilib o'sha yerga o'tkazib yubordilar. Sen o'rgan. Sendan bir yaxshi xopis chiqsa kerak degan ma'noda. İkinci ustozim mana shu Otaboy aka Qurbonov bo'ldi. Lekin men aslida aytish yo'nalishlarini, ovoz chiqarishlarini bobom Rotakadan hamdom bo'lib, shularni yoqtirib qolib, televizorda ko'rib, eshitib o'rganganman. Kamiljon Atanayozovdan keyin yaxshi ko'rib qoldim. Uzoq yo'l bosib keldingiz. Ko'yningiz to'ldimi bizni dasturdan? Va tong saharlab ulgurib kelishga munosib ekanmi bizni dasturimiz? Ya, rahmat. Bu munosib deb sekingina aytib qo'ydingiz-da. Bu munosib bilan munosib ekan. Endi hozir kelib sizlarni ko'rsatib yuzga qatnashishimni o'zi bir men uchun bir baxt bo'ldi deb hisoblayman. Rivojlanish bo'ldi, qiziqish berdingiz. Xorazm san'atiga qiziqqaningizni ko'rib, shevaga qiziqqaningizni ko'rib, men yana ilhomlanib, yana yalib bo'lib ketayotgan, yo'qolib ketayotgan so'zlarni topishga harakat qilaman deb o'zimga ahd qilib qo'ydim. Rahmat. Sizga ham rahmat. Ko'rsatuvlaringiz gullab yashnasin. Xalqimizga ma'naviyat tarqatyapsizlar. Sizlarni ham uylaringizda yaxshi kun bo'lsin. Bizning niyatimiz faqat yaxshi kunda xizmat qilish. Aytganingiz kelsin. Topganlaringiz to'ylarga buyursin deydi bizda. Ilohim, bizda ham shunaqa deyiladi. Axir bir mamlakatning odamlarimiz-ku. Demak, dangi toy ekan. Hamid aka, siz ham ko'pgina shogirdlarini hozir qoldirib, erta tongdan dars bo'lsa, darsni qoldirib kelgandirsiz. Undan ko'ra shogirdlarimga dars bersam bo'lardi deb qolmadingizmi ishqilib? Yo, katta rahmat. Bu bunday bir büyük dargohda shunday bir katta ustoz bilan sizlar bilan yalib uchrashib o'tirish o'zi bir baxt menimcha. Bir qancha odam orzu qilib o'tib ketsa kerak. To'g'ri. Men sizlarga katta rahmat, minnatdorchilik bildiraman. Xorazm xalqi nomidan. Qolaversa ustoz nomidan yana ustoz bilan yonma-yon yuribmiz. Hem nefes bulup Allah'a bir hesap şükür hemmesi yakışır. Sizler hem kettir rahmet, hanadarlarınızda hem işe yakışı gün bulsun, şuradaki icatçıların hemmesini günde yakışı gün bulsun. Eğitkeniz gelsin. Yakışın. Hoş geldiniz yine bir bara. Yani biz rastına etsek sohbetke tuymadık.
Vaktimiz chegaralangan, afsuski shuning uchun yana sizlarni dasturlarimizda, studiyamizda kutib qolamiz va sizlar bilan xayrlashmaymiz, yana ko'rishguncha deb qolamiz. Albatta. Endi shuncha yo'l bosib keldingiz. Bir juft qo'shiq bo'lsa yomon bo'lmasdi, bizani mo'jazgina sahnamiz bor. O'sha sahnada siz yana bir kuylab bersangiz. Buni teletomoshabinlar ham maza qilib tinglashadi. Hazzatmi? Hazzatim. Hazzatim. Biz ham tinglaymiz. Rahmat. Okay.